temir yo'l ishchisi o'z hayotini xatarga qo'ygan lahzalar. U poyezd yo'li ustiga yiqilib tushgan 6 yashar bolani qutqarib qoldi. Voqea qanday bo'lgan edi? Bola ko'zi ojiz onasi bilan ketayotganda relslar ustiga yiqiladi. Ona nolasini eshitgan ishchi yigit shu ondayoq yordamga oshiqadi. U bolani tezyurar poyezd yo'lidan chiqarib oladi. Qarasam, atrofda bolani qutqaradigan hech kim yo'q. Hayoti xavf ostida edi. Qutqarishim zarur edi. Bolakay tarafga yugursam, tez yurar poyezd kelayotgan ekan. O'z hayotim ham xavf ostida qolishini anglab sal ikkilandim. Biroq shu bolani qutqarish yaxshilik keltiradi deb o'yladim. अगर अपने हाथों बच जाता है तो कुछ उसकी जिंदगी सवर जाएगी कुछ तो अच्छा Yugurib borib uni qutqardim. O'zim ham omon qoldim. फिर तेजी से दौड़ा और उसको अच्छी तरह से सेफ्टी ऊपर उठाया और बच्चा सुरक्षित बाहर निकल गया और Qilgan ishimdan juda mamnunman. प्राउड फील करता हूँ